Xorazm viloyati Yangariq tumani O'rgon qishlog'i Urganch Yangariq yo'l bo'yida tadbirkorlikka mo'ljallangan 400 metr kvadrat noturar bino sotiladi. Murojaat uchun telefon 88 kodi bilan 517-88-10. Xorazm viloyati Xonqa tumani Madir qishlog'ida namunali hovli joylar yonida joylashgan yangi qurilgan binoning birinchi qavatida 3 xonali kvartiralar sotiladi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 510-28-26. Endi zararli termitlarga qarshi yechim topildi. Innovatsion texnologiyalar asosida termitlarga qarshi ekologik toza, inson, hayvonlar va atrof muhit uchun bezarar dori vositasi ishlab chiqila boshladi. Mazkur biopreparat termitlar uchun yuqori samaradorlikka ega. Bizga murojaat qiling. Uyingizni termitlardan tozalab beramiz. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 941-12-39, 97 kodi bilan 449-55-83. Xonqa agroklasterga quyidagi yo'nalishlar bo'yicha ishchilar ishga qabul qilinadi. Tajribali brigada boshliqlari, texnikalar bo'yicha injener-mexanik, yuqori malakali selkachi va kultivatorchilar. Ishchilar yuqori oylik maosh va mukofotlar bilan ta'minlanadi. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 280-79-10, 99 kodi bilan 118-02-09. Xorazm viloyati Urganch shahar Islom Karimov ko'chasida 8-chi qavatda joylashgan 3 xonali 94 metr kvadrat yevropacha ta'mirlangan kvartira ayrim jihozlari bilan sotiladi. Mo'ljal dehqon bozori. Murojaat uchun telefon 91 kodi bilan 919-79-97. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani Shobboz ovul fuqarolar yig'ini Qurboq ko'chasida joylashgan hovli joy zudlik bilan sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 91 kodi bilan 858-58-72, 90 kodi bilan 737-32-62. Xorazm viloyati Urganch shahar Al-Xorazmiy ko'chasida yangi qurilgan binoning birinchi qavatida joylashgan 115 metr kvadrat kafe va do'konga mo'ljallangan bino, grill apparat, somsa pechka hamda muzlatgich bilan birga sotiladi. Murojaat uchun telefon 91 kodi bilan 430-50-81. Xorazm viloyati Xiva shahri Yangiobod mahallasida 400 metr kvadrat yer o'rni va Qo'qno bozor yonida 100 metr kvadrat hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefon 91 kodi bilan 431-65-63. Xorazm viloyati Yangariq tumani Qarmish qishlog'i yo'l bo'yida joylashgan 1000 metr kvadrat yangi hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 513-45-00. Xorazm viloyati Xiva shahri Avazdunak mahallasida joylashgan 360 metr kvadrat. Birinchi qavati do'konga, ikkinchi qavati to'yxonaga mo'ljallangan noturar bino sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 90 kodi bilan 738-72-55, 97 kodi bilan 513-44-87. Xorazm viloyati Urganch shahar Namangan ko'chasida joylashgan bir xonali kvartira ijaraga beriladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 571-96-63, 97 kodi bilan 360-15-19. Uy-joy sotishda qiyinchiliklarga duch kelyapsizmi? Endi biz orqali sotish yoki sotib olish yanada oson. Shartnoma asosida biz sizga ko'maklashamiz. Biz bilan Xorazm viloyati bo'ylab uy-joy sotish yoki sotib olishingiz, ijaraga xonadon olish yoki ijarachi topishingiz mumkin. Manzil Gurlan ko'chasi 69 uy. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 817-66-66, 88 kodi bilan 413-45-45. Xorazm viloyati Xiva shahri Ogohiy mahallasida 1000 metr kvadrat hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 039-75-00. Xorazm viloyati Xonqa tumani Navxoz qishlog'ida 450 metr kvadrat 2 qavatli hovli joylar sotiladi. Ipoteka krediti asosida ham xarid qilishingiz mumkin. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 734-33-71.